Man akhlasa lillahi 40 yawman zaharat yanabi'ul hikmati min qalbihi ala lisanihi. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan ushbu hadis rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: kim 40 kun Alloh uchun, Allohning rizoligi uchun xolis amal qilgan bo'lsa, Xudoyo taborak va taolo qalbidan tiliga hikmat buloqlarini oshkor qilib qo'yadi dedilar. Qalbidan tiliga chiqarib qo'yadi Xudoyim. Uni og'zidan chiqayotgan talaffuzlar faqat hikmatli gap chiqadi undan. Uni qilayotgan bitta amali 40 kun xolis ibodat qilsa, misol uchun birov alhamdu o'qiydi 40 kun. 40 kun mingtadan tasbih aytaman, 40 ming deydi. Men deydi bir kunda mingtadan salovat aytsam, 40 kunda 40 mingta salovat aytaman deyotgan narsasini o'zi biladi, Alloh biladi. 40 kun bo'lganda endi uni qalbidan Xudoyim tiliga hikmat buloqlarini oshkor qilib qo'yadi. U odam bilan gaplashsangiz maza qilasiz, rohatlanasiz, undan foyda olasiz. Uni turishi nasihat, og'zidan chiqayotgan talaffuzi nasihat. Chunki u Alloh uchun unaqa amallardan nechtasini 40 kunlab 40 kunlab qilyapti. Xudoyim hammamizni ham shunaqa xolis ibodat qilishlikka Alloh o'zi yordam bersin.